Assalomu alaykum, Hazrati Umar chorva ishqibozlari. Mana talablaringga 9 dona qisir sog'liqlarimiz keldi akalar. Xohlasalaring qo'y qilib bahvagani, xohlasalaring go'shtga baqqani 8 tishdan. Narxi nihoyatda arzon akalar. Bu qo'yni qaranglar. Bir-biridan chiroyli narsalar, suyaklik. 3,5 million so'mdan dastovkalar Toshkentgacha yetkazib beramiz akalar. Mana. Qo'ylarimiz doim sizlarga yetib borib turishligi uchun bitta like, bitta obuna bo'lib qo'ysalaring, xudo xolasa anaqa Hazrat Umar kanalidan sizlarga doim arzon qo'ylar yetib borib turadi. Mana umumiy ko'rinish qo'ylarda akalar. Xudo xolasa, Alloh rozi bo'lsin. Mana 2026-yilda Ro'zai Ramazonni o'tgandan keyin qurbonlik hayitiga yetib ham kelibmiz. Hammalaringni ayyomlaring bilan. Mana shunaqa baqib qo'y qilib olaman deganlarga bugun 26 may akalar. Hafta kuniga shishanba. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqsalaring, mana shu qo'ylarimizni yetkazib beramiz akalar. Obuna bo'lib qo'ysalaring akalar. Yana sizlarga xudo xohlasa anaqa. Mana ozg'inrog'i akalar, mana seleksiya qilgani mana. Mana shu afg'on mana shu qo'yimiz. Просто qarovsiz qolgan qo'ylar aka mana. Bo'yi 90 dan o'tadi mana shu qo'yni. Mana. Mana akalar. Bir telefon qilinglar akalar. Bir joyga shunday jo'nataveraman 3,5 million so'mdan.